Odamlar yengil sanaydigan harom amallar. Ovozli kitob. 28-bo'lim. Ayollar atir-upa sepib ko'chaga chiqishlari. Bu illat ham asrimizga kelib nihoyat darajada keng tarqaldi. Holbuki, payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallam bu ishdan qattiq qaytarganlar. Qaysi bir ayol atir-upa sepsa va erkaklar uning bo'yini hidlashi uchun ularning oldidan o'tsa, o'sha ayol zinokordir, dedilar. Ahmad rivoyati. Ko'pchilik ayollar beparvolik yoki bilmaganlari bois bozorga, do'konga yoki ishga ketayotganlarda xushbo'y atirlarni sepib chiqadilar. Ammo shariatimiz uydan chiqishni xohlagan ayolga agar xushbo'ylik ishlatgan bo'lsa, toki janobatdan g'usl qilgani kabi yuvinib olmaguncha ko'chaga, hatto masjidga ham chiqishni man etgan. Bu haqda payg'ambar sollallohu alayhi va sallam bunday deganlar. Qaysi bir ayol xushbo'ylansa, so'ng masjidga chiqsa va boshqalar uning hidini sezsalar, toki janobatdan g'usl qilgani kabi g'usl qilmaguncha bu ayolning namozi qabul bo'lmaydi, deganlar. Ahmad rivoyati. Sahih al-Jami. To'ylarga, bozorlarga, do'konlarga, jamoat transportlariga, ko'pchilik orasiga, hatto Ramazon kechalari masjidlarga, xullas, uylardan tashqariga xushbo'y atirlarni sepib chiqayotgan ayol qizlarni Alloh isloh qilsin. Islom dini talablariga ko'ra, ayollarning xushbo'yliklari rangi ko'rinsa-da, hidi chiqmaydigan bo'lish kerak. Allohdan bizlarga g'azab qilmasligini, nodonlarimizning ishlari sabab solihlarimizni azoblamasligini va barchamizni to'g'ri yo'lga yo'llashini so'rab qolamiz.